Assalomu alaykum. Kunning muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda hudud informatsion dasturi studiyada men Jamshid Hojakbarov. Mening yurtim telekanalining 10 yilligi munosabati bilan Coca-Cola kompaniyasi bilan hamkorlikda gala konsertlar tashkil etilmoqda. Kuni kecha Buxoro Ark Shahriston maydonida festival tashkil etildi. Bayram tafsilotlari bilan muxbirimiz Muhiba Allayeva lavhasida so'z boradi. Buxoro shahrining Ark qalasi atrofi har qachongidanda gavjum bo'ldi. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan Buxoro ahli Shahriston maydonida jam bo'lishdi. Sababi doim ko'hna va navqiron shahar bag'rida mening yurtim hamda Coca-Cola kompaniyasi hamkorligida tashkil etilgan gala konsert ko'tarinki kayfiyatda nishonlandi. Bezatilgan sahna, rangin chiroqlar va estradamiz yulduzlarining sahna chiqishlari yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Tadbirning atmosferasi haqida gapirishga hojat yo'q, o'zingiz barchasini ko'rib turibsiz. Albatta jamiyatdagi bo'layotgan islohotlarni, yoshlarning qizg'in hayotini, ularning qiziqishlarini, intilishlarini keng ommaga yoritib kelayotgan MyFive telekanali hamda Coca-Cola hamkorligidagi bugungi tadbir yoshlarga, umuman viloyatning barcha qatlamiga 7 yoshdan 70 yoshgacha quvnoq, jo'shqin kayfiyat ulashmoqda. Ko'ngilochar tomoshalar, o'yinlar va musiqiy chiqishlar o'rin olgan gala konsertda telekanalning 10 yillik faoliyatiga ham nazar tashlandi. Tomoshabinlar bilan muloqot, shu bilan birga issiqda chanqoq bosishda tengi yo'q ichimlikka asoschi Coca-Cola kompaniyasi tomonidan turli sovrinli o'yinlar ham tadbirdan alohida o'rin oldi. Oila davrasida kuzatamiz MyFive telekanalini. Shu kuni turli tuman qiziqarli va chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan fotobekatlar ham barcha buxoroliklar va mehmonlarni o'z bag'riga chorladi. Ular aynan ushbu manzilda o'zlarining telefon xotirasiga eng kreativ suratini muhrlab qo'yishdi. Dobry vecher. Ushbu gala konsert biz kutgandan-da ko'ra xalqimizga juda bir yuqori kayfiyat va xursandchilik baxsh etmoqda. Maroqli xordiq chiqarish bilan birga Coca-Cola'ning noan'anaviy tasmalarini taqish, rasmlar chizdirish hamda xonandalar bilan jo'rlikda qo'shiqlar aytish ularga o'zgacha zavq bag'ishlamoqda. Shu kuni deyarli butun Buxoro ahli va boshqa manzillardan kelgan mehmonlarning bari bir manzilda jam bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ularning eng sevimlisiga aylanib ulgurgan Mening yurtim telekanalining 10 yillik tantanasi tomoshabinlarning barida iliq taassurot qoldirdi. Kuy qo'shiqlar hamrohligida maroqli xordiq chiqarishdi ular. Yulduzli chiqishlarni esa sevimli ichimligi Coca-Cola bilan qarshi olish, ular bilan qo'shiqlar aytish zavq bag'ishlaganini yuz ko'zlardan ham anglash qiyin emas. Shahriston maydoni shu kuni barchani bayramona dastur og'ishiga tortdi. Aytish kerak, bunday bayramlar bizning yurtimizga yarashaveradi. Muhiba Allayeva, Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi. Bizda bayram tadbirlari davom etadi. Ayni kunlarda Singapurning Marshall Cavendish tashkiloti bilan hamkorlikda o'qituvchilar uchun kasbiy rivojlantirish treninglari o'tkazilmoqda. Matematika va tabiiy fanlar ustozlari uchun tashkil etilayotgan seminarlar 5 kun davomida bo'lib o'tadi. Unda respublikamizdan 300 nafarga yaqin soha vakili ishtirok etishi reja qilingan. Hozir shu haqda. Muvaffaqiyatli islohotlar, yuqori natijalar mavzusida o'tkazilgan konferensiyada singapurlik ekspertlar tomonidan respublikamizdagi maktab o'qituvchilari uchun ham treninglar o'tkazilishi rejalashtirilgan edi. Bugun mazkur matematika va tabiiy ilmiy fanlardan bo'lib o'tadigan seminarlarga start berildi. Unda mamlakatimiz ta'lim tizimida yangi yondashuvlarni joriy etish, innovatsion dars usullarini o'zlashtirish maqsad qilingan. Bizning kompaniya ko'p yillik tajribaga ega bo'lib, barcha ta'lim vazirliklari va tegishli idoralar bilan hamkorlik qilib kelmoqda va albatta biz O'zbekistonda bo'lganimizdan juda ham xursandmiz. 16 nafar tabiiy va matematika fanlari mutaxassislari bilan birgalikda seminarlar o'tish uchun Singapurdan tashrif buyurdik. Biz uchun bu katta sharaf. Umid qilamizki, o'qituvchilar bu yerda o'rganganlarini kelgusi faoliyatlarida bemalol qo'llay olishadi. Shuningdek, ushbu fanlar bo'yicha master trenerlar malakasini oshirish va kaskad usulida olgan bilimlarini o'z maktablaridagi o'qituvchilarga o'rgatish rejalashtirilgan. Nima sababdan aynan Singapur davlatining tajribasi o'rganilayotganiga kelsak, ushbu mamlakat so'nggi yillarda xalqaro baholash dasturlari PISA, TIMSS, TALIS va PIRLS tadqiqotlarida yuqori natijalar ko'rsatdi va bugungi kunda ushbu mamlakatning tajribasi butun dunyo mamlakatlari e'tirof etmoqda. Ushbu 30 soatga mo'ljallangan treninglardan kutilayotgan natijalar yuqori. Ishonamizki, o'qituvchilarning hayotiy zarur ko'nikmalarini rivojlantirish, salohiyatli pedagog kadrlarni shakllantirishda ta'limdagi xalqaro hamkorlik o'zining ijobiy natijasini beradi.
Bugun poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi, Qonunchilik palatasi spikeri va butun Xitoy xalqi vakillar kengashi doimiy qo'mitasi raisi o'rtasida uchrashuv o'tkazildi. Muxbirimiz jarayonlar haqida hikoya qiladi. Uchrashuvda keyingi yillarda O'zbekiston va Xitoy o'rtasida barcha yo'nalishlarda aloqalar faollashib, siyosiy muloqot mustahkamlanib borayotgani, mamlakatlarimiz muhim masalalar yuzasidan bir-birini qo'llab-quvvatlayotgani alohida e'tirof etildi. Aytish kerakki, ikki davlat rahbarlarining siyosiy irodasi, oliy darajadagi uchrashuvlari tufayli O'zbekiston-Xitoy hamkorlik munosabatlari keng ko'lamli ahamiyat kasb etib, strategik sheriklik darajasiga ko'tarildi. Turli sohalardagi munosabatlar yangi bosqichga chiqdi. Shuningdek, uchrashuv davomida Xitoy delegatsiyasi a'zolariga O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan ustuvor vazifalar, uning doirasida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, yangi tahrirdagi konstitutsiya normalarini ro'yobga chiqarish borasidagi sa'y-harakatlar haqida atroflicha ma'lumotlar berildi. Bu korrupsiyaga qarshi kurash borasidagi Xitoyni juda ham boy tajribasi bor. Ayniqsa qonunchilik masalalari bizga juda ham qiziqarli. Tashqi siyosiy munosabatlar, tashqi iqtisodiy munosabatlarga tegishli bo'lgan qonunchilikni rivojlantirishda ham tajriba almashinuvi bizga juda ham qo'l keladi. Muloqot davomida ikki davlat rahbarlari tomonidan amalga oshirilgan kelishuvlarni ijrosini ta'minlashda parlamentlar oldida turgan vazifalar ko'rib chiqilib, yo'l xaritasi belgilab olindi. Mamlakatlar o'rtasidagi savdo, iqtisodiy, investitsiyaviy hamkorlik, transport, kommunikatsiya, turizm va boshqa sohalardagi aloqalar ko'lamini yanada kengaytirish masalalari xususida ham so'z yuritilib, tomonlar parlamentlararo aloqalarni mustahkamlashga kelishib oldilar. Muhiddin Ergashev, Shokirjon Ahrorov, Hudud informatsion dasturi uchun. Amaldagi qonunchilikka ko'ra tabiiy gazni hisobga olish uskunasini ta'minlash yoki yangisiga almashtirishga doir sarf-xarajatlar hududiy gaz ta'minot tashkilotlari tomonidan qoplanadi. Ammo Hudud gaz Farg'ona gaz ta'minot filialining Marg'ilon shahar bo'limi xodimi buni bilsa-da o'z nafsi yo'lida qing'ir ishga qo'l urdi. Natijada u o'z mansabidan foydalanib firibgarlik jinoyatini sodir etgan holda pora bilan qo'lga tushdi. Navbatdagi lavhada bu haqda so'z boradi. Do'stim, turasan ishda qo'lingda. Hozir ko'ryapsizlar mana to'lanyapti. Ma'lumotlarga ko'ra, Hududgaz Farg'ona gaz ta'minoti filiali Marg'ilon shahar bo'limida chilangar vazifasida ishlovchi shaxs o'z xizmat mavqeidan foydalanib, fuqaroning ishonchiga kirgan va natijada Marg'ilon shahridagi yashash xonadoniga o'rnatilgan eski turdagi gaz hisoblagichni yangi hisoblagichga almashtirib berish hamda uning loyiha hujjatlarini rasmiylashtirib berish evaziga 3 million so'm pullarni iste'molchidan talab qilgan. Holatga qonuniy baho berilishini so'rab esa fuqaro Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Farg'ona boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilgan. Fuqaro arizasi asosida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida esa chilangar xodim o'zi talab qilgan 3 million so'm miqdoridagi pullarni olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Nima yozib qo'yibdi aka? Bora ekan yema tur. Qatta yozib qo'ygan uchuvchida pulga qo'yadi labaning. Buni hozir nimalari hisob raqamlari ham bekib ketgan ekan yo'q ekan. U kim aybi bilan bekilgan? Bilmayman. Odam men bu yerda martda o'tdim-da-chi. Aynan mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 168 moddasi 3 qismi va bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Muhammad Sidiq Usmonov, Ravshan Nabijonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan. Bugun nafaqat iqtisodiyotni, balki har qanday sohani elektr energiyasi tasavvur qilish qiyin. Biroq, ehtiyojning tobora ortishi natijasida tarmoqda ayrim uzilishlar ham kuzatilmoqda. Elektr energiyasining muqobil yo'llar orqali ishlab chiqarilishi esa bu kabi noqulayliklardan xalos etadi. Shuning uchun ham bugungi kunda fuqarolar tomonidan quyosh panellaridan foydalanish tobora ommalashmoqda. Muxbirimiz ayni shu yo'nalish bo'yicha Xorazm viloyati misolida mavzuni davom ettiradi. Quyosh panellari orqali olingan energiya bino va inshootlarni elektr bilan uzluksiz ta'minlash imkoniyatiga ega. Tahlillarga ko'ra, shamol va quyosh orqali elektr energiyasi olish yurtimizda 10-12% elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojni qoplashi mumkin. Urganchlik tadbirkor Umurbek Nurullayev ham faoliyati davomida quyosh panellari o'rnatish natijasida elektr energiyasi bilan bog'liq uzilishlar muammosi osongina hal bo'lganini alohida ta'kidlaydi. 2023 yil bog'chamizga quyosh paneli o'rnatdik. O'rnatganimizdan buyon tarmoqda uzilish bo'lsa, hech qiyinchiliksiz o'zlarimiz ta'minlab turibmiz. Elektr energiya bilan o'zlarimizdan ortishga energiyani tarmoqqa uzatib
o'z vaqtida hisob-kitobini olib turibmiz. Raqamlarga yuzlanadigan bo'lsak, joriy yil boshida viloyatda deyarli 4 mingga yaqin obyektlarda quyosh panellari o'rnatilgan edi. Soliq uz mobil ilovasining quyoshli xonadon dasturi doirasida jismoniy shaxslarga tegishli obyektlarga o'rnatilgan quyosh panellarida ishlab chiqarilayotgan va o'z iste'molidan orttirilib, yagona elektr energetika tizimiga ulangan elektr energiyasining har bir kilovatt soatiga davlat byudjetidan 1000 so'mdan subsidiya ajratilishi yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda Urganch tumanining Obod mahallasida yashovchi Nuqiljon Qalandar va o'z xonadoniga 40 kilovatli quyosh panel o'rnatib, oyiga qariyb 2 million so'mdan oshiq daromad olmoqda. Viloyat miqyosida quyosh panellardan foydalanish tobora ommalashayotganini, joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida 1,869,566 kilovatt soat elektr energiyasi tarmoqqa uzatilganidan ham bilish mumkin. Sababi 2023 yil yakunlari bo'yicha bu ko'rsatkich 1,106,992 kilovatt soat elektr energiyasini tashkil etgan. Iste'molchilarimiz tomonidan o'zining iste'molidan orttirib, ya'ni tarmoqqa chiqargan har bir kilovatt soat elektr energiyasi uchun har oyning 25-sinchi sanasidan keyin ularga subsidiyalar ajratilib kelinmoqda. Yuqoridagi raqam va tahlillardan ko'radigan bo'lsak, O'zbekistonda ham yashil energetikaga katta ahamiyat qaratilmoqda. Hukumat tomonidan esa biznes egalari va aholi uchun quyosh panellaridan foydalanish bo'yicha bir qator imtiyozlar taqdim qilinyapti. O'zbekiston mahallalari uyushmasi va qator tashkilotlar vakillaridan iborat delegatsiya ayni kunlarda Xitoy Xalq Respublikasida bo'lib turibdi. Tashrif doirasida Gonsu provinsiyasining boshqaruv organlari faoliyati bilan tanishish, Xitoy investitsiya va savdo forumi, Pekin shahri rahbariyati bilan uchrashuv hamda qishloq xo'jaligi sohasida tajriba almashish rejalashtirilgan. Hozirgi lavhada bu haqda so'z boradi. O'zbekiston Xitoy ikki mamlakat yetakchilarining siyosiy irodasi bilan munosabatlar formati kengaymoqda. So'nggi yillarda o'zaro tovar ayirboshlash hajmi karrasiga oshdi. Xitoy davlat boshqaruvini isloh qilishda ham O'zbekistonning eng yaqin hamkorlaridan. Bu borada Chin yurti bosib o'tgan yo'l dunyoda noyob tajriba sanaladi. O'zbekiston delegatsiyasi Xitoyning Gansu provinsiyasi poytaxti Lanzhouga tashrif buyurdi. Safarning ilk bekati Chjenjetai hamjamiyati bo'ldi. Mazkur tuzilma Lanzhou shahrining Chingguan tumani markazi joylashgan bo'lib 63 ta turar joy binosi, 10 ta davlat muassasasi, 2 ta korxona va 3 ta davlat korxonasi mavjud. Hamjamiyatda 4452 ta xonadon bor, 8308 nafar aholi istiqomat qiladi. Hamjamiyat ish joylarini yaratish va keng qamrovli xizmat ko'rsatish maqsadida yagona darcha, bank xizmatlari, bandlik elektron platformasi kabi turli yo'nalishlarni o'z ichiga qamrab olgan. O'zbekiston delegatsiyasi bilan 3 ta yo'nalishdagi masalalarni muhokama qildik. Avvalo tuzilmamiz, uning maydoni, aholisi va shu kabi ma'lumotlarni yetkazdik. O'zbekiston tomoni boshqarmalarimiz faoliyati va kadrlar masalasiga katta qiziqish bildirdi. Yoshlar masalasi ham diqqat e'tiborimizda bo'ldi. Ularni ish bilan ta'minlash, bilim olishlariga ko'maklashish borasida ham fikrlar bilan o'rtoqlashdik. O'zbekiston mahallalari uyushmasi raisi Qahramon Quronboyev boshchiligidagi delegatsiya Gansu provinsiyasi rahbariyati bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuv avvalida Gansu provinsiyasi partiya kotibi Chjan Siozian so'nggi yillarda ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlar misli ko'rilmagan darajada har sohada rivojlanayotganini e'tirof etdi. O'zbekiston va Xitoy prezidentlari uchrashuvida munosabatlarimizning barcha qirralari muhokama qilinib, strategik hamkorligimiz yangi davrni boshlab bergan edi. Davlat rahbarlarining bergan topshiriqlariga ko'ra, Gansu provinsiyasi O'zbekiston viloyatlari bilan iqtisodiyot, ta'lim, innovatsiyalar, umuman madaniy-gumanitar yo'nalishlarda aloqalarni mustahkamlamoqda. Davlat va jamiyat boshqaruvida ham yaxshi tajribalarga egamiz. Kelgusida bu yo'nalishda siz bilan hamkorlik qilishdan manfaatdormiz. Uchrashuv so'ngida tomonlar kelgusidagi hamkorlik rejalarini belgilab oldilar. Diqqat qidiruv. Jizzax viloyati Paxtakor tumani Oltinko'l mahallasida yashovchi 2007 yilning 6 iyul kuni tug'ilgan Musurmon va Charvas Kamol qizi joriy yilning 29 may kuni soat 7:30larda yashash uyidan maktabga imtihonga boraman deb chiqib ketib qaytib kelmagan. Ushbu bedarak yo'qolgan Musurmon va Charvasni ko'rganlardan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasining 102 raqamiga yoki quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishlari so'raladi. Bedarak yo'qolgan shaxs haqida ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir saqlanadi va pul mukofotiga ega bo'ladi. Endi navbat xorij maydonlarida sodir bo'layotgan so'nggi voqea hodisalar tafsilotiga.
Keyingi yillarda havoning ifloslanishi tug'ilish ehtimolini 38% ga kamaytirishi mumkin. Yevropa olimlari tomonidan o'tkazilgan tadqiqot natijasida havodagi ayrim moddalar inson salomatligi uchun jiddiy zarar ko'rsatibgina qolmay, homila rivojlanishi uchun ham imkon bermasligi aniqlandi. Ushbu ma'lumotni e'lon qilish uchun 8 yil davomida 4000 nafarga yaqin homilador ayollarning holati tahlil qilingan. Ma'lumot uchun Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotida keltirilishicha 2019-yilda salkam 7 million kishi havoning ifloslanishi sabab olamdan ko'z yumgan. Namibiyadan taxminan 280 million yil avval yashagan jonzot qoldiqlari topildi. Olimlarning ta'kidlashicha, uzunligi 2,5 metr bo'lgan toshga o'xshash topilma yirtqich hayvonga oid bo'lishi mumkin. Tadqiqotchilar bu juda noyob topilma ekanini qayd etishmoqda. Ayni paytda ushbu topilma o'rganilmoqda. Internet tarmoqlari rivojlanib borgani sari ko'plab jarayonlar onlayn tarzda amalga oshiriladi. Shu bilan birga bu yo'nalishda afsuski firibgarlik holatlari ham tez uchrab turibdi. O'g'irlik, tovlamachilik yoki aldov yo'li bilan pul undirishga qaratilgan amallar kiber makonda sodir etilayotgan gadjet foydalanuvchilaridan 2 barobar hushyorlik talab qiladi. Muxbirimiz lavhasida Namangan viloyatida kuzatilgan yana bir holat haqida tanishasiz. Bugun tarmoqlarda mo'may daromad topish yo'lini o'rgatuvchilar yoxud xorijda familiyadoshingiz vafot etgani hamda sizga meros qoldirgani haqida xabar yuboruvchilar ko'plab topiladi. Ayrim hamyurtlarimiz bu xabarlarga ishonib o'z mablag'idan ayrilib qolmoqdalar. Uch tumanida yashovchi 16 yildan buyon tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi fuqaro ham kiber jinoyatchilikdan xabardor bo'la turib, Telegram tarmog'idan kelgan havolani bosgan. Bundan bir necha oy muqaddam menga Telegramga Alisher Usmonov hadiya puli Namangan viloyatiga aynan degan bir sahifasi kelib tushdi Telegramga. O'sha sahifaga kirganimda hammaga 30 million so'mdan 40 million so'mdan degan mukofot puli bor degan saytlar keldi. Buni o'qib chiqdim, o'rgandim. Endi o'zgina tekindan daromad olish maqsadida haliginga qiziqdim, o'qidim. Keyin o'qisam sal stranniroq tuyuldi. Tasdiqlagandan so'ng ertasi kuni abitlarga yaqin 60 million so'm pulimni plastik kartochkamni olib ketib qolishdi. Nozimjon Shamsiyev kabi fuqarolar firibgarlarning tuzog'iga tushib qolmasliklari uchun yurtimizda kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi o'tkazilmoqda. Namanganda olib borilayotgan targ'ibot tadbirlarida ham tarmoq foydalanuvchilarini chuv tushirishga asoslangan jinoyatlarning yangi turlari chiqayotgani ta'kidlandi. Kiberbullying shaxsni obro'sizlantirish bo'lsa, kiberromantika qizlarni shantaj qilish yo'li bilan pul undirishdir. Firibgarlar aksariyat hollarda shaxsni ishonchiga kirib, undan ma'lumotlari hamda suratlarini qo'lga kiritgach, nomiga kredit olishmoqda. Kuniga millionlab pullar aldov yo'li plastik kartalardan o'g'irlanmoqda. Kiber jinoyat makon tanlamaydi. Hakerlar dunyoning istalgan yeridan turib pulingizga ega chiqishi mumkin. Birgina havolani bosishingiz bilan virus telefoningizda faollashib, barcha ma'lumotlaringizni yuklab olishi yoki raqamingizga ulangan kartalaringizdagi pulni yechib olishi mumkin. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'rganilib, o'g'irlangan mablag' qaytarildi. Aybdorlarga esa tegishli chora ko'rildi. Unutmang, tekin pishloq faqatgina qopqonda bo'ladi. Dasturlarimiz orqali xabar berayotganimizdek, joriy yilda telekanalimiz 10 yoshni qarshi oladi. Ushbu bayramni yuqori saviyada tashkil etish maqsadida xalqimiz uchun ko'plab sovg'alarni taqdim etib boryamiz. Shu yilning 13-iyul kuni Samarqanddagi xalqaro turizm markazida Meni yurtim telekanali va Coca-Cola kompaniyasi hamkorligida gala konsert bo'lib o'tadi. Ushbu unda kanalimiz ijodkorlari va estrada yulduzlari ishtirok etishi ko'zda tutilgan. Barcha samarqandliklarni, viloyat mehmonlarini 13-iyul kuni soat 19:30 da xalqaro turizm markazida boshlanadigan tadbirga, mega shouga taklif etamiz. O'tkazib yubormang. Coca-Cola va MyFi festival. Unutilmas yulduzli kechaga barchangizni taklif etamiz. 13-iyul soat 19:30 da Samarqand turizm markazida estradamizning yorqin yulduzlari ishtirokida gala konsert bo'lib o'tadi. Sizni kutamiz. Samarqandda ham albatta barchangizni kutamiz. Buxorodagidek ajoyib yuqori kayfiyatda o'tkaziladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Sizlar bilan keyingi dasturlarimizga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Rahmat barchangizga.